islom uchun xizmat qilayotgan kishilarga ularni sobit qilib turadigan narsalarni eslatish buni qayerdan oldik mana uhud jangida olloh bir necha oyatlar tushirdi sizlarga jarohat yetgan bo'lsa ularga ham yetyapti qiynalgan bitta sizlar emas mana shu uchun ham aytdik bugungi kunda kofirlarni islomga kurashib sarflayotgan xarajati va boy berayotgan qurbonliklari ularni ham xotin bola chaqalari yetim beva qolayotgani o'sha narsalarni gapirilishi kerak shuning uchun bizda aslida bugun bir axborot kanallar bo'lishi kerak mayli buni ko'p qilinyapti kuydirib yuboryapti dushmanlar lekin baribir shu narsaga e'tiborsizlik qilmaslik kerak himmatsizlik qilmaslik kerak ya'ni axborot kanallariki kofirlarni zararlarini xabar qiladigan mana hozir qarasangiz rusiyani axborotlarida bironta o'zinikini o'lganini o'zi qilayotgan xarajatini gapirmaydi faqatgina terroristlarni nechtasini o'ldirdik nechtasini qurol yarog'ini olib qo'ydik ana shunaqa qilib gapiradi shuni ta'siri bor ekan million million pul o'sha suriyaga ketyapti lekin odamlar bilmaydi qarang shuni bilgani ham ishongisi kelmaydi unaqangi darajada jiddiy deb o'ylamaydi agar rusiya suriyaga sarflayotgan xarajatni to'liq miqdorini qurbonliklarni butun o'sha rus xalqi agar bilsa ular o'zi hozir qiynalib yashab yuribdi chidamaydi bunga yoki mana xitoyni yani, qarang endi haligi norasmiy ma'lumotlarda aytishyapti masalan yuz ming odam nechi ming odam o'lgan deyapti yoki o'n ming odam buyoqda bo'lsa ular bor yo'g'i mingta odam o'ldi deyapti haligi virusdan ya'ni o'zini zararini aytgisi kelmaydi chunki ularni ma'naviyatini zaiflashtiradi u ana yani, shu narsa uchun musulmonlar yani, uhud jangidan olinyapti alloh Allah, taolo oyatlar tushiryapti yani, faqat musulmonlar zararini gapiravergani yo'q kofirlarni zararlarini yani. ham yani, sizlar alam chekayotgan bo'lsanglar ular ham alam chekyapti deb gapirildi mana keyingi foyda ajallar taqdirda bitib bo'lingan ya'ni buni ham o'z o'rnida ko'p sharhladik olloh oyat tushirdi muhammad alayhissalom bir ollohni rasuli u kishi o'lsa yoki qatl qilinsa nima bo'libdi endi yoki boshqa oyatlarda olloh taolobiror jon ollohni iznisiz o'lmaydi kim o'lsa olloh uni o'lishini xohlagan e tirik qolsa yaxshi bo'lardi deb aytishlik bu befoyda gap keyingi foyda o'tmish mujohidlarini zarbil masal qilish kerak ekan insonlarni sobit qadam qilish uchun xususan mujohidlarni qayerdan oldik uhudda buni uhutda mana alloh taolo o'tgan payg'ambarlar va ularni yonidagi robboniylar hech bo'shashmay janglar qilganligini zarbil masal qildi mana olloh oyatida qancha qancha payg'ambarlar bilan birgalikda turib robboniylar urushardiku ular bo'shashmasdi va zaiflashmasdi dushmanga bo'ysunib qolmasdi bugungi kunda ham shuning uchun ham mana hozirgi zamonda ham insonlarga ya'ni mujohidlarga yoki da'vatchi bo'lsa da'vatchilarga o'zini zamonasida yaqin zamonda o'tgan mujohid yoki da'vatchilardan misollar keltirilishi kerak yoki o'tmishdagilardan bu ularni himmatini oshiradi shuning uchun o'z navbatida odamlar shuni to'g'ri tushunishi ham kerak ha uni haligi o'zingni obro'ingni ko'tarish uchun aytayapsan deydi hozir odamlar masalan bir da'vatchini maqtab gapirsangiz da'vatizda ha bu orqali deydi sen deydi o'zingga bir qo'pol qilib aytganda xalq tilida haligi achko olmoqchisan deydi o'zingga deydi obro' orttirmoqchisan deydi bir odam shunday qilsa uni gunohi sizga zarar qiladimi qarang o'ziga zarar to'g'rimi qo'ying qayrdan bilasiz nima uchun qilayotganligini o'ziga zarar gunoh qilayotgan bo'lsa agar obro' orttirmoqchi bo'lsa alloh taolo javob beradi ehtimol odamlarni shunaqangi bir shijotini qo'zg'amoqchidir buni hozir hudjangidan foyda olyapmiz olloh taolo sahobalarga o'tmishdagi robboniylarni misol qilyapti hech qanday demak o'zini obro'si orttirish uchun qiladi degan gap yo'q bu yerda keyingi foyda o'tmishga nazar solganda ibrat uchun nazar solish kerak mahzun bo'lib yig'lash uchun emas mana buni ham qayerdan oldik uhudda alloh taolo sahobalarga qarab nechta oyatlarda xafa bo'lmanglar siqilmanglar dedi mana o'tmishga nazar solsanglar ham yana gunohlaringdan bo'lishini ibrat olinglar shu uchun nazar solinglar dedi ya'ni uhudda aytuvdim ki sizlarga demadi hech qachon olloh taolo yoki rasululloh salllohu alayhi vasalm aytuvdimki sizlarga deb hech qachon aytmadilar aksincha o'tmishga yani, qaranglarda har bir kishi o'zini amaliga qarab gunohiga qarasinda ibrat uchun qarasin yig'lab o'tirish uchun çoğun, siqilish uchun emas shuning uchun ham aytamizku qo'shiq ana shu narsani mutlaqo ziddini qiladi ya'ni o'tmishingizga sizni shunday qo'shiq eshitsangiz o'tmishga olib ketib qoladi sizni lekin undan siz ibrat olishingiz uchun olib ketmaydi qo'shiq sizni mahzun bo'lib qu'rqqa siqilishligingiz uchun o'tmishga olib ketadi sizni ana shu uchun ham qo'shiq harom qilingan u hech narsani o'zgartirmaydi o'tmishga qarab yig'lab o'tiraverish o'tmishga qarasa odam kelajagida shu xatolarini takrorlamasligi uchun qarash kerak u siqilib o'tiravergan bilan ish bitmaydi ya'ni mana alloh taolo sahobalarga yangi g'am berdi ya'ni rasululloh alayhi vasallam qatl bo'libdilar degan g'am berdi nima yani uchun o'tmishdagi haligi tog'ni ustidan tushib ketganlarimi jarohatlanganlarimi sahobalar o'sha g'amlarni unuttirib uborish uchun olloh aytdikiolloh g'am ustiga g'am berdi sizlarga o'tmishga mahzum bo'lmasliklaring uchun qaytarilgan bu mana Qaytaril va yetgan musibatlarga mahzum bo'lmasliklaring uchun lavni yig'ishtirish kerak raslullohlom hadisda aytganlar lav nima degani agar agar degan gap agar unday qilmabmanda bunday bo'lardi degan narsa lav taftahu shayton deganlar bunaqa deverishlik shaytonga eshik ochadi ya'ni qadarga e'tiroz eshigini ochadi eh agar unday qilsakg bunday bo'lar ekanda deyvermaydi xususan bugungi kunda masalan haligi tijorat qilayotgan odamlar mana shu gapni yaxshi tushunib olish kerak eh manabu tovarni o'shanda sotmagan ekanmanda deydi narx tushib ketdi deydi emas ana shunaqa deyishlik u qadarga e'tiroz bo'lib qoladi yoki haligi doldir masalan ko'tarilib ketsa eh olib qo'ymagan ekandaman deydi yoki tushib ketsa eh sotmagan ekanmanda deydi va hokazo ana shunga o'xshagan narsalar umuman u o'tmishga mahzum bo'lib xafa bo'lish mumkin emas nima o'zgaradi u bilan hech narsa o'zgarmaydi baribir uni inson kelajakda qaytib to'g'irlaolmaydiku ya'ni bilmaysizku kelajakdi masalan tasavvur qiling o'sha tovaringizni sotmabsiz narx tushib ketibdi eh sotmabmanda deganingiz bilan ertaga hozir yana bitta tovar olib kelganingizdan keyin bilmaysizku baribir yana narx ko'tarilib ketadimi tushib ketadimi bu eh deganni nima foydasi bor yoki e, o'sha dollar tushib ketadimi ko'tarilib ketadimi uni bilmaysizku keyin ham bu o'zgartirib bo'ladigan narsa emas bu taqdir bu umuman u narsani o'ylamaslik kerak shundi yopish kerak xato qilingan bo'lsa e'tiborsizlik <laughs> qilingan bo'lsa to'g'ri kelajakda qaytib qilmaslik uchun buni bir <laughs> inobatga olib qo'yish kerak bo'ladi keyingi foyda inson hayotda yetgan musibatni o'z nafsiga uni yuklash kerak boshqaga emas nima voqea bo'lishidan qat'iy nazar ya'ni bir <laughs> narsa bir <laughs> musibat bo'lib qolsa sendan bo'ldi odam bo'ldi emas mendan bo'ldi deyishni o'rganish kerak bunga mana uhuddan dalil alloh taolo sahobalarga aytyapti qarang sizlarga musibat yetgan paytda avval o'zi ikki barovbar qilib bergan dinglar uni kofirlarga qayerdan keldi bu musibat dedinglar ayting o'zlaringdan keldi dedi shu pokiza bo'lsangiz sahobalarchalik bo'lasiz to'g'rimi bo'lolmaysiz ham lekin aytaylik farazan sahobalarchalik pokiza odam bo'lgan taqdiringizda ham musibatingizga odamlar sabab bo'lmasdan o'zi sabab bo'lar ekansiz olloh aytmadiku uerdagi sahobalar sababdan bo'ldi deb yoki yoshlar ya, sababdan bo'ldi chiqaylik chiqaylik deb shular olib chiqdi madinadan yoki kamonchilar sababdan bo'ldi ushlab o'tirmadi joyida demadiku aslida kofirlar beryapti qarang zararni hatto kofirdan zarar kelsa ham bizga o'zimizdan bo'ladi nima degani bu yi kofirni aybi yo'qmi yo'q kofirni aybi bor u o'zig uni tushunamiz ya'ni, bi Yo, bi yani. lekin biz o'zimizni tekshirishimiz kerak bo'ladi nima uchun shuni olloh bizni ustimizga tashladi hech qachon u undan bo'ldi bundan bo'ldi deyishga hech kimni haqqi yo'q mana shu narsani bugungi kunda shu sarouada ko'rasiz qayerda musulmonni boshiga kelsa o'zidan bo'ldi bitta musulmon qamaladi qarang o'zidan bo'libdida kim aytibdi unga har xil joyga ketaman deb har xil narsani eshitib deydi hech an zolimdan bo'lmaydi hech zolimdan bo'lmaydi yoki bir ommadan ummatga zarar kelsa mana musulmonlar aybdor hech u aybdor emas bu narsa to'g'ri kelmaydi munofiqlarni sifatlaridan bu ya'ni hamma narsaga sendan bo'ldi sendan bo'ldi qilaverish Sendambul hech narsa undan bo'lmagan alloh taolo Allah, munofiqlar haqida aytgandikku aytgandikku deb qur'onda necha marta ularni gaplarini keltirdi keyingisi nafsga o'zining jazosini o'zini bo'yniga tashlashlikni foydasi nima ekan nafs o'zini o'zi uzu tarbiyalaydi ekan yani. ya'ni agarda masalan odam o'ziga yetgan musibatga birovni ayblayversa hech qachon o'zini tarbiyalamaydi qachon odam o'zini tarbiyalaydi yetgan musibatga o'zini aybdor qilsa agar ana shunda odam o'zini o'zi tarbiyalaydi ya'ni bunday uzu yani, kundaligiga qaraydi nimalar qildim men deydi ana yani, shu uchun ham alloh Allah, taolo musulmonlardan istaydiki hatto kofirni qo'li orqali kelayotgan bir musibat bo'lsa ham birinchi o'rinda o'zingga qara nima o'tdi meni bu kofir meni boshimga keldi qarabsizki o'zini o'zi natijada to'g'rirlaydi odam keyingisi jang maydonida iymon ta'siri ya'ni kishini agar iymoni bo'lsa jang maydonida yetayotgan narsalarga zararlarga u odam parvo qilmaydi iymon ta'siri musibat ta'siridan kuchli bo'ladi mana sahobalar siyratlarida bunga misollar keltirildi uhud jangida hoysama degan kishi sahobalardan badr jangida u kishini o'g'li shahid bo'lgan shunda bu kishi aytgan ekanlar rasululloh sallallohu alayhi vasallamga uhud jangidan avval yo rasululloh men kecha o'g'limni tushumda ko'rdim badrda shahid bo'lib ketdiyu o'g'illari o'g'limni ko'rdim eng go'zal suratda ekan jannat mevalari ichida anhorlari ichida suzib yuribdi shahid bo'lganda endi o'g'illari va menga aytdi o'g'lim bizga qo'shiling ey ota bizga hamroh bo'ling jannatda dedi ota aytyapti buni shuning uchun ya'ni aytdilarki o'g'illar mana robbimiz bizga qilgan va'dani haqligini biz topdik dedilar va otasi aytyaptiki allohga qasam yo rasululloh men jannatda o'g'lim bilan hamroh bo'lishlikka mushtoq bo'lib tong ottirdim degan meni yoshim kattarib qoldi suyaklarim murtlashdi robbimga yo'liqishni işte istayman ollohga duo qiling ya rasululloh menga shahodat bersin deganlar va o'g'li sa'd bo'lgan ismi shu o'g'lim sa'dga hamrohlikni olloh menga nasib qilsin deganlar jannatda ya'ni shunda rasul u kishiga duo qilganlar olloh shahodat bersin senga deganlar yoshi katta chol bo'lgan qarang va uhud jangida u kishi shahid bo'lganlar keyin mana iymoniy agar ta'sir bo'lsa odamga qarang unaqangi jasadiy ta'sirlar bir pul bo'lar bo'larekan hozirgi odamlarda endi o'g'li shahid bo'lsa o'la o'lguncha meni o'g'limni j qildinglar deb o'tadi to'g'rimi birinchi aytadigan gap shunaqa bo'ladiki nimaga o'zing tirib yuribsan meni o'g'limni o'ldirib deydi hozir sahobalar shunday deganmikan rasululloh alayhi vasallamga qarang nimaga meni o'g'lim o'ldida siz o'ziz tirik yuribsiz bu yerda g'animatlarni olib deganmi yo'q balki u ota o'zi ham kelyapti qarang men ham o'lay deyapti ha hozir odamlarda nima deydi ha endi bitta bo'ldi yetadi bitta qurbon berganimiz endi bo'ldi siz o'tiring siz ham o'lib qolsangiz nima qilamiz deydi rasul siz ham shunday demaganlar modomiki shahodatni istayaptimi rasululloh uni qaytarmadilar keyin qarang odamlarda bu yerda bahonalar topiladi ha bu odam mana o'g'lini sog'inib qolgandan shahid bo'lishni istayapti deydi rostdan aytyapti bu odam men o'g'limga hamroh bo'lishni istayman deyapti lekin asosiy maqsadi u emas asosiy maqsadi allohni roziligini topish u qo'shimcha maqsad o'g'liga yo'liqish shuning chun ha llm hech bu yerda aytmadilar sen niytingni to'g'irlab ol avval umuman o'g'lingni sen hisobdan chiqar faqat va faqat alloh uchun shahid bo'lishlikni o'yla demadilarku muhimi jannat jannatga kirib olishi o'sha yerda o'g'li bilan ko'rishsa ham jannatga kirishlikni niyat qilyaptid bu jannat o'g'li jannatda bo'lmasa ham jannatni niyat qilarmidi bu iymoniy ta'sir shuning uchun ham bunaqangi jasad ta'sirlariga hech qanaqangi ya'ni taqqoslanmaydi yana bitta qissa mana amr ibnul jamuh degan sahobiy bo'lgan u cho'loq bo'lgan o'zi aslida oyog'i qiyshiq u kishini to'rtta o'g'li bo'lgan ekan rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan g'azotga chiqishgan qachon g'azot qilsalar to'rtta o'g'li rasululloh bilan hozatga chiqqan raululloh salllohu alayhi vasallam uhutga ketayotganlarida o'zi ham rasululloh bilan bormoqchi bo'lgan ekan bo'lmasam cho'loq çulak. cho'loqqa ijozat bor alloh taolo ko'rga cho'loqqa gunoh yo'q jangga chiqmasa shunda o'g'illari u kishiga aytgan ekan olloh sizga mana ruxsat bergan ha o'tirsangiz bo'lardi siz uyda biz sizga kifoya qilamiz mana to'rtta o'g'il sizga nima bor jangda degan alloh sizdan jihodni soqit qilgan bo'lsa deganda amr ibnul jamuh o'sha ota ya'ni rasululloh allahi vlni oldiga kelgan aytganki yo rasululloh meni bolalarim meni siz bilan chiqishdan man qilyapti degan ollohga qasam men shahid bo'lishni istayman degan qarang endi hozir odamlarga endi cho'loqni olib chiqib jo'r nima qil nima kerak shu yerda şey deydimi ya'ni shahodat istash u haligi aslida hech qanaqangi bir ish qilolmasdan bo'lsa ham kerak bo'lsa ya'ni ayb narsa emas inson shahodat istashligi mana hozir nima ham qila oladi chuloq odam shahodat istayman deyapti va qolib nima ham qila oladi chunki chuloq odam shuning uchun undan ko'ra ollohni hujjati bo'lib bergani yaxshimi ya'ni kofirlarni halok qilishlikka ollohga hujjat bo'lib berganligi yaxshimi aytdikku shahid ollohga hujjat nimaga hujjat kofirni halok qilishligiga chunki mana meni bandalarimni o'ldiryapsan deb olloh keyin kofirni halok qiladi qolganda ham nima ish qilib beroladi undan ko'ra borib shahid bo'laymn men degan va ana shu cho'loq oyog'im bilan jannatni bosaman men degan qarang mana cho'loq oyog'im bilan jannatni de bosaman degan shunda rasululloh iallam aytganlar olloh sendan jihodni qo'ygan ya'ni soqit qilgan deganlar va o'g'illariga aytganlar lekin sizlarga ham nima zarari bor otalaringni o'z holiga qo'yinglar deganlar endi hozir inson ana shunaqa gaplarni eshitsa biz shunaqangi zamonda yashayapmizki e senga oson ekanda otani yo'q qilish otani boy berish nima zarari bor deysan og'ingni bir chekkasidan chiqarib deydi to'g'rimi qarang hozirasululloh alm oddiy qilib aytyaptilar nima zarari bor sizlarga otanglarni qo'yib yuboringlar jannatga ketsin deyaptila og'zi bir chekkasidan chiqyaptimi ana shu nimadan bizda odamlar hozir shunaqa narsalarni tushunmaydi senga oson ekanda bitta odamni jo'ynamay qilib misrobkaga tashlab yuborish deydi misrobkaga tashlab yuborish emas bu siz hayotni faqatgina dunyo deb o'ylaganingizdan shunaqa fikrga boryapsiz o'lgan odam o'lib yo'q bo'lib ketdi emas misrobkadan o'tib bu dunyodan yaxshi dunyoga ketdi u yashayapti hozir u tirik ana yani shunga iymon noqis bo'lsa odam ana shunaqangi ye deyveradi senga oson ekanda odamni o'lishi hayoti o'yinchoq narsa ekanda senga deyveradi yashayapti o'lgan odam tirik bu dunyodan yaxshi yashayapti jannatda uchib yuribdi u ruhi uni mana shoyat alloh unga shahodat rizq bersa deyaptilar qarang nima qilasizlar otalaringnima qilib rasulullohni so'zlari bu shundan keyin o'g'illar ham indamagan mayli degan rasululloh sallallohu alayhi vasallam bidan chiqdi o'sha sahobiy va uhud kunida shahid bo'ldilar mana qarang ha endi bir gapni bilgan ekanmi o'sha o'g'illar rostdan ham bu cho'loq odam nima ham qila olardi shahid bo'ladida boshqa nima ham qila oladi rasululloh solllohlohu alayhi vasallam mana shuni bilib turibdilar lekin shunga qaramasdan ijozat beryaptilar sabab aytdikku olloh hujjat olishi kerak mo'min ichidan mana shu shijoat ana shunaqangi himmat jihodga mo'minlarni hammasini qurshagan uhud jangida shunaqangi katta oliy himmat bilan chiqishgan va boshqa janglarda ham xuddi shunday mana qodisiya jangida o'tdik umar roziyallohu anhu zamonlarida bo'lgan jang bu anas m aytib berganlar o'sha qodisiya jangida men kur sahobiy abdulloh maktumni ko'rdim sohiblari ustida sovut kiyib olgan sovutni bir chekkasini sudrab yuribdi qo'lida esa qora bayroq anasi aytganlar men u kishiga aytdim sizni olloh uzringizni nozil qilgan nima qilib yuribsiz bu yerda desam u kishi aytdilarki to'g'ri lekin men musulmonlarni jamoatini ko'paytirishni işte istayman hech bo'lmasam nafsim shu yerda tursin deganlar hech qilib bermasaman bitta bayroqni ko'tarib tursa ana mana yani, bu katta oliy himmatidan dalil sahobalardi hozir odamlar endi nima foyda deydi jihod qilganingdan deydi mana foyda nima ekan mana sahobalarda